Ortingizdan birov gapiradi, g'iybat qiladi, har xil so'zlarni aytadi. Mana shu so'zlarni aytganligini siz ba'zan bilasiz, ba'zan bilmaysiz. Uni yaxshiligidan olinib, sizni yaxshiligingizga qo'shiladi. Uni yaxshiliklaridan kamaytiriladi, sizni yaxshiliklaringizga ko'paytirib beriladi. Aslida nima uchun gapiryapsiz? Demak, siz oldindasiz. Demak, siz muvaffaqiyatdasiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz balandsiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz kuchlisiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz inshaalloh taqvodor balki yaxshiroqsiz. Nima uchun gapiradi? Hasaddan gapiradi. Ko'rolmaslikdan gapiradi. Qiynalgandan gapiradi. Oddiy insonlarning ortidan gap kamroq bo'ladi. Shuning uchun biz Alloh taologa hamd va sano aytishligimiz kerak va ortimizdan gapirayotgan insonlarga umuman e'tibor qilmasligimiz kerak.